qilaman qiz bolani yuziga loy kaplab. Bolam, hali senga kimlar qizni bermaydi? Qo'y, ko'nglini cho'qtirma. Men ularga yo'lsozlik bu insonning umriga o'xshaydi dedim. Menga ko'nglini och o'g'lim. Nimaga unaqa deysiz, oyi? Hammasi joyida. Nega ko'nglingga tegan? Sen meni yoshlikdan do'stim bo'lsang, hamma sirlarimni senga aytaman. Men esa do'stdan yaqinroq bo'lishni xohlayman. Iltimos. Boshqa bir so'z ham demay chiqib keting. O'tinaman sizdan. Hech bu ko'chalarga kelmasdingiz. Nima qilib yuribsiz? Lola, gaplashib olishimiz kerak. Axir men unaqa nomard yigit emasman. Oybek, siz meni ko'zimga qarab turib, hech ikkilanmay. Lola, men seni sevaman. Senga uylanaman deya olasizmi? Faqat to'g'risini ayting. Sal vaqtli-yu, lekin nima ham derdim. Boshlasang ham bo'ladi. Voy, rahmat Oybek. Bu muzeyga kelmaganimizga ancha bo'pti. Hamon ko'z oldimdan ketmaysiz. Oydin, biz bu yerga muzey aylangani keldikmi yo gaplashganimi? Men ketdim. Rasm tomosha qilaman. Chiroyli ekan. Sizni taklif qilsam maylimi? Mayli. Gaplashsak gaplashaveramiz. Chetroq chiqaylik. Nima bo'lganmisizlar? Nima qilganinglar bu? Bekordan bekor ko'rish chiqaryapsizlar. Shu qiz xayolimdan ketmay qoldi. Axir butun xayolim ilmiy ishimni yakunlashda bo'lish kerak-ku. Onamning butun umidi mendan. Opam o'z ro'zg'ori bilan, ukam talaba, akam ham oilasini boqyapti endi. Lekin erkin deganlarining Oydinga xo'jayindek muomala qilishi ochig'i alam qilyapti. Balki ularning orasida nimadir bo'lsa-chi. Kelishgan yigit, u ham bo'lajak olim, kelajagi bor. O'zi nimalar deyapman men? Kim? Ergash? Kir. Qayerdan ovoz berdi? O'zi shu bolani jinim suymasdi. Ha, Ergash. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Sog'liging yaxshimi? O'tir. Stulga o'tir. O'tir, o'tir. Ke? Nima gap? Qanday shamollar uchirdi? Sen bilan bir dardlashgim keldi-da, do'stam. Yaxshi? Juda ham yaxshi. Men seni yaqin olib, hammadan ko'ra menga ko'proq ishonasan deb do'stim dardlarimni aytgani keldim. O'zi nima gap, tinchlikmi? Mana bu yerim yonib o'rtab ketyapti, do'stim. Mirquruqqa qachon olim bo'ladi-yu, qachon pul topadi deb yaxshi ko'rgan qizimni boshqa birovga berib yuborishdi. Shunga chidolmayapman, do'stim, chidolmayapman. Siqilma, Ergash. Dard faqat senda bormi? Hammani ham dardi bor. Menda yo'q deysan. Senda dard nima qilsin, do'stim? Oqil Usmonovdek ustozing bor. A'lochi aspirantsan. Ha, demak, fan nomzodi bo'lasan. Atrofingda ana qora soch qizga o'xshagan qizlar parvona. Kim u qora soch? Kimni aytyapsan? Mug'om biri. O'zingni bilmaslikka solasan, a? O'ylaysanki, hech kim hech narsani ko'rmaydi. Oydinni aytyapman-da. Bir-birlaringga pinxona qarab qo'yishlaringni hamma biladi. Qo'ysang-chi. Men u qizga yaqinlasha olarmidim?
O gülde taza kız bolsa. Unga sevgi izhor qilishga meni haqqim ham yo'q. Nega unaqa deysan? Axir sen ham toza yigitsan. Albatta duch kelgan qizga ilakishmayman. Lekin Oydin menga haqiqatdan ham yoqadi. Bunga o'zim ham tobora ishonch hosil qilib boryapman. Sevib qolgan bo'lsang shartta uylan. Yo uyundagilar obermaymiz deyishyaptimi? Yo'q. Men oyim tilla ayol. O'zlari ham dadam bilan sevishib turmush qurishgan. Meni tushunadilar. Lekin ochil og'ayni, ochil. Erkin meni seni oldingi nozik sirlaringni bilish uchun yuborgan. Xo'sh. Lekin bir xato ish qilganman-da, Jo'ra. Qanaqa xato ish? Men Lola ismli qiz bilan bo'lganman. Uning o'zi ke qo'y ergash shu gaplarni. Boshladingmi? Oxirigacha davom et. U ayolni hozir o'g'li bor. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Muncha xo'sh-xo'shlay berasan. Doim shu bola meniki emasmikan degan xayol bilan siqilib yuraman. Oydinga dilimni ochay desam, qayerdandir o'sha bola menga mo'ltirab qarab turganday bo'laveradi. O'zichi? Kimni o'zi? O'sha Lola deganda, seni qidirib kelmadimi? Men seni quloqingga tambur chertyapmanmi? U hammasiga o'zim sababchiman. Men bilan ishingiz bo'lmasin deydi. O'zi nega senga bu gaplarni gapiryapman, o'zim ham bilmayman. Ke, boshqa narsalar haqida gaplashaylik. To'g'ri aytasan. Hamaydi. Endi xayrlashaylik. Sen ishingni qilaver. Men boraman. Nega shoshyapsan? Ishlarim bor do'stim. Bo'pti. Mayli. Xo'p, sog' bo'l. Ergash, Oybek, ko'rishamiz. Salom ayt. Xo'p. Salom Oydin. Oydin. Nima yo'lingni topolmay qoldingmi menga urilasan? Ha nima? Aslida qizarib bo'zarishingga boshqa sabab bor. Meni bilmay deb o'ylayapsanmi? Nimani bila qolding? Ko'z ostingga olib qo'yganing menga qarab burilgani uchun alam qilyaptimi? Men rostakamiga ko'z ostimga olsam sendan kattaroq uyam uni o'ziga qarata olmaydi. Ey, Oydinni xayolingdan chiqarib tashla, tushundingmi? Buni Oydinni o'zi aytdimi? Ey, kimdan chiqqan ahamiyati yo'q. Bor. Oydinni o'zi aytsa boshqa gap edi. Sen bilan pachaklashib o'tirishga vaqtim yo'q. Ha, azlar qalaysan? Nega anu olimcha bilan pachaklashib qolding? Har holda anu qiz jigarimdan urdi demassiz? Aloqchi aspirant qiz ekan. Dilingizdagini bilmayapsiz shekilli-a? Aloqchiligi qayoqqa boradi? Oybek juda vijdonli ekanmish. Zo'r olim bo'larmish. Oydinni tortib olib bir devona qilay dedim. Axir u hali bu boshlanishi. O'ylaganingiz amalga oshmay qolsa, barmog'ingiz chilab qolmang, akasi. Menga barmoq chilatadiganlar onasini qornida. Nozik joyni topganman. A do'stim, balosan, balosan. Bilasan-ku. Oydin, shoshmang. Bu nima qilganingiz?
Yo bi yo, ota kemi yara edediyiz. Bu kuzu olayganın resmini nimakla boğup yürüp siz. Birovni jismoniy nuqson ustidan kulish yaxshi emas. Hali uni himoya qilyapsizmi? Sizga tegib ketdimi? Demak, u kishimni osmondan kelib gapirishlarda jon bor ekanda, ha? To'g'risini ayting. Agar qalbingizda boshqa yigit bo'lsa, men sizga xalal bermayman. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga! Aslida men sizdan gina qilishim kerak. Lolangiz bor ekan. Tag'in yolg'iz o'zi emasmush. Buni sizga kim aytdi? Kimni aytgan nima ahamiyati bor? Devorni ham quloq bor, eshitadi. Shunga ishondingizmi? Nahot buni siz bilan meni ajratish uchun to'qib chiqarilgan ertak ekaniga aqlingiz yetmayapti. Rostam, aldamayapsizmi? Rostanam, Lola ismli sevgilingiz yo'qmi? Lola bor. Lekin u meni sevgilim emas. Rost gapiryapsiz, Oybek aka? Siz shu Lola ismli qizning meni hayotimda bor ekanligini rost ekanligi haqidagi gapni yolg'on bo'lib chiqishini xohlarmidingiz? Albatta. Siz men uchun qadrli insonsiz. Siz ham men uchun juda ham qadrlisiz. Nega kulyapsiz, Vlas aka? Yuzingga qara. Haliga shaxtadan chiqqanlarga o'xshaysan. To'g'ri. Agar Mahbubang ko'rsa, qochib ketadi. Bizi qizlar mehnat kishisidan qochadiganlardan emas. Ayniqsa bu yuzimdagi moylar men yaratayotgan dvigateldan ekanligini bilsa, atlas ro'molchasi bilan kelib artib ketadi. Javoshirib yubormayapsanmi? Yo'q. Men ham shu paytda o'zbek qiziga uylangim kelib ketdi. Lekin bizi qizlarimiz hammaga ham bu iltifotni ko'rsataverishmaydi-da. To'g'ri. Sen mana shu dvigatelni haligi dissertatsiyasini yozishdan ko'ra bir yozuvchi-pozuvchi bo'lib qo'ya qolsang bo'larmidi? Tiling jumlalarga juda kelishadi-da. To'g'ri aytasiz. Bu haqda ko'p o'ylaganman. Xo'sh, bolaligimda bir kuni maktabimizga bir yozuvchi keldi, ijodiy uchrashuv o'tkazgani. Anvar Yo, Sarvar Azimov degan. Xo'p, mendan so'radi. Katta bo'lsang kim bo'lasan deb. Sen yozuvchi bo'laman deb aytgansan. To'g'ri. Shunaqa deganman. Katta bo'lsam yozuvchi bo'laman dedim. Mana endi taqdir taqozosi bilan texnika sohasiga qiziqib ketdik. Aslida bu sohaning ham o'ziga xos romantikasi bor. To'g'ri aytasiz. Mana dvigatelni yasash uchun biz tinmay ter to'kamiz. Ninaning uchiday simdan tortib, bulbulni ko'ziday charchagacha o'zimiz yasayapmiz. Gapingiz to'g'ri. Katta ishga bel bog'laganmiz, Vlas aka. Bir o'zimga og'irlik qilardi bu ixtiro. Bilasanmi, Oybek? Men mana shu dvigatelga Lochin deb ism qo'yishni xohlardim. Lochin? Ha. Nega? Chunki uning aylanishlar chastotasi 3800 ga teng. To'g'ri. Menimcha, dunyoda hali bunaqa katta aparatda ishlaydigan dvigatelning o'zi bo'lmasa kerak. To'g'ri aytasiz. Juda ham ajoyib insonsiz, Davlas aka. Iltifoting uchun rahmat, Prokofievich. Siz ham qaysidir ma'noda shoirsiz. Bilasmi shuni? Yo'q, yozuvchiman.
Xulosa aka. Ha. Menimcha hammasi tayyor. Yaxshilab ko'rib chiqdingmi? Ha, ishga tushirib ko'ramizmi? Mayli, yo'q. Qani bo'lmasa ishga tushiramiz. Xo'p. Ay, esiz. Shuncha mehnata, shuncha mehnata Xulosa aka. Birdaniga muvaffaqiyatga erishsa kerak deb o'ylagandim. Dvigatelni ishga tushirdik. Katta poygaga qo'ydik. 3800 obrotda ishlashni ham boshladi. Qars, qurs. Bitti deb o'ylaganimda hammasi dabdala bo'lsa-ya. Ha. Oybek, dvigatelda rasuxarvanya sodir bo'lgan. Purjinkalari bu obrotga hisoblab yasalgan bo'lsa-da, klapan chiday olmaganligi natijasida uni ushlab turgan suxarik o'rnidan chiqib ketgan. To'g'ri. Klapan joydan chiqib, silindr ichiga tushgan. Porshinni teshib o'tib, shatlni qishaytirganda. To'g'ri, golovkani o'zida o'rnatilgan futulka va o'rindiqlarni dabdala qilgan. Nima bo'lsa bo'ldi, Xulosa aka. Demak, dvigatel detallarini yangidan tayyorlashimiz kerak. Yo'lni yarmida orqaga qaytib ketmaymiz-ku. To'g'ri. Eh, shunday paytlarda yuradigan yo'lim juda ham uzoq ko'ringanda Oydinning yoniga borgim keladi. Hozir ham yuragim o'sha tarafga tortyapti. Seni tushunaman. Unda bor, bora qol. Qolgan ishni o'zim tugataman. Bor, Oybek. Bora qolsang-chi. Yaxshi insonsiz-da bo'lsa aka. Rahmat. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga eshigingiz ochiq? Xuddi yarim tunda keladigan odamingiz ma'lumday. Oybek, kelishingiz bilan boshlamang. Ha, o'zi necha soatdan beri chizmalardan boshim qotib o'tiribdi. Qator yotolsangiz, hozir qulab tushaman. Xush kelibsiz. Yaxshi, unda yotolmayman. Xo'sh. Lochiningiz qalay? Tuzalyaptimi? O'shanda oborot o'lchaydigan asbob noto'g'ri ishlagan ekan. Yo'g'i? Dvigatel 3800 emas, 4200 oborotda ishlagan. Shuning uchun avariya tabiiy hol bo'lgan. O'zi ilmiy ishda hamma narsani mayda chuydasigacha hisobga olish kerak ekanda. Men shunaqa ma'ruza qilib o'tiraveraman endi? Avval lochiningizni hurmatini joyga qo'yay dedim-da. Tag'in uning ahvolini so'ramay choy bersam, rashk qiladi deb o'yladim. Siz ham rashk tuyg'usini bilasizmi? Voy. Nega bilmas ekanman? Unda yo'lakda kitobingiz ichidan chiqqan erkinning surati nima qilib turgandi? Sizning lolangiz xayolingizda qanday turgan bo'lsa, bu rasm ham shunday turibdi. Tushunmadim. Qo'rqib ketdingiz-a? Kitob erkinniki. Rasmi qolib ketgan ekan. Shunga nima qilay? Ertaga yo'q qaytarib bering. Xo'p. Oydin. Siz har xil gap so'zlarga ishonasizmi? Masalan? Masalan, men ishonmayman. Bir ikki kun oldin meni qulog'imga bir kursdoshimiz, siz ha deb Oydin, Oydin deya vermang. U erkin bilan yetaklashib yuribdi. Kim biladi nima qilib yurganini dedi. Men unga ishonganim yo'q. Ishonmagan bo'lsangiz, nega bu gapni menikigacha ko'tarib keldingiz? Ko'tarib kelganim yo'q. O'sha zahota irg'itib yuborganman. Hozir yana esingizga tushib qoldi. Keling. Unutaylik shu gaplarni. Ana endi o'zingizga keldingiz. Oling.
Ha? Tinchlikmi? Yüzümge tikilib qoldingiz. Biror nima tegibdimi? Yo'q. Lekin agar yuzingizga nimadir tekkan taqdirda ham go'zalligingiz oldida yo'q bo'lib ketgan bo'lardi. Yana mubolag'a qilyapsiz. Bir payt esimga tushdi. Bir sanam kim suv yoqasida o'ltirur. G'oyatiy nozikligidan suv bilan yutsa bo'lar. Yana mubolag'a. Oydin. Keling. Hammasini unutaylik. Suratni, hammasini. Mahallangizdagi lolani ham. Ularni ham. Bu olamda faqat siz va men bormiz xolos. Oybek, chumolalar bir-biriga nima deyotganini bilasanmi? Xo'sh, nima deyishayotgan ekan? Men senga tinchlik tilayman. Men ham senga tinchlik tilayman, deyapti. Ular gapirmaydi-ku, oyijon. Qanday qilib shunday deyishyapti? Bizga shunday tuyuladi. Aslida, hamma tirik mavjudotlar o'z tillarida so'zlashishadi. Faqat biz ularni har doim ham tushunavermaymiz. Hammasi bitta yo'ldan yuradi-ya, oyi. Oyjon. Oyka. Suvdan ich. Oyjon. Suvdan xo'plang. Oyjon. Oyjon. Qayeri og'riyapti. Oyi. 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 Ayting, qayeri og'riyapti. Oyjon. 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 Oyi. Mana bu joyini qara. Diqqat bilan o'qi. Nima deb yozilgan? Strelyal. Strelyal. Nima degani? Kim otdi? Kim otdi o'quvchi shu joyini? Вот дивизия бой вчерашний, вызов под металл простой. Балам. Лабе, Ойжан. Гепари. Рахмат. Сендан розаман. Илтимас. Sen opang ukangga qara senga ishonaman. Albatta qarayman. Albatta. Siz xotirjam bo'ling. Oyjon, choy. Yana ozgina iching.
Ona. Ona. Sizga nima bo'ldi? Ona. Ko'zingizni oching. Oyimga nima bo'ldi aka? Oyijon. Bilmadim. Oyi. Ko'zingizni oching, ona. Oyijon, bizni tashlab ketmang, oyijon. Onajon, ko'zingizni oching, nima bo'ldi sizga? Bizni tashlab ketmang, oyijon. Iltimos, oyi. Onajon, qo'rqitmang bizni. Oyijon. Onajon. Onajon. Oyijon. Ko'zingizni oching. Nima bo'ldi sizga? Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Buni umr derlar, kunduzli tunli. Dört günden beri qar so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Xada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizni ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uçup gelir mi de? Rakiplerim kapı, şükür amanlar. Halkım hizmet tüge, şeymet hamanlar. Men senden razıyımız mı? Sen kimge akıl örgüt etsen? Men hamkatalı işi. Qabul qila olmayman.
tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Halkım tamamen.